Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz sizlarga 2022-yilda suratga olingan film haqida hikoya qilib beramiz. Mehmonxonada bir erkak bir narsani payqamaguncha har xil ishlar bilan shug'ullanadi. Hammasi oddiy hayotidan dam olishni istagan bir erkakning namoyishi bilan boshlanadi. Buning uchun u Renat nomli mehmonxonaga keladi. Uni otel menejeri kutib oladi va erkakni bron qilingan xonasiga olib boradi. Dam olib bo'lgach, u kishi mehmonxonani aylanib chiqishga qaror qiladi va u mehmonxonada boshqa hech kim yo'qligidan hayron qolardi. Erkakning tashqi ko'rinishidan u nimadir haqida o'ylayotganini va juda sarosimada ekanligini ko'rishimiz mumkin. Tunda u uxlay olmagani sabab mehmonxona bariga chiqadi va hech bo'lmaganda ichimlik taklif qilayotgan barmenni ko'radi. Lekin erkak ichishdan bosh tortadi. Chunki bu yerda soat 9 dan keyin ichkilik ichish man etilgan. Nonushta paytida keksa bir ayol erkakka 1-2 ta savol berishga harakat qiladi. Xayollarga berilib o'tirgan erkak uni eshitmaydi. Nonushtadan so'ng u xonasiga yo'l olar ekan, yoga bilan shug'ullanayotgan Jenny ismli qizni ko'radi. Qiz ortiga o'girilishi bilanoq uyalib ketgan yigit chiqib ketadi. Keyin u yangi qoidalarni e'lon qilayotgan menejerga duch keladi. Yonidagi falaj bo'lib qolgan ayol erkakka diqqat bilan qarab turardi. Qanday bo'lmasin yigit Jenny kabi ozgina cho'milishni xohlaydi. Qizning kitobini ushlab turgan erkak bir og'iz so'z aytishga ulgurmaydi va qizni eri kelib qoladi. Kechroq erkak yana barmenni oldiga tashrif buyuradi. Barmen unga sigaret uzatadi. Erkak chekilmasin degan qoidaga amal qilmasdan sigaretni chekishga qaror qiladi. Kutilmaganda u yo'tala boshlaydi va bola unga chekishni o'rgatadi. Shundan so'ng erkak o'z xonasiga qaytadi va qo'shni xonadan har xil chiqayotgan ovozlarni eshitadi va ko'rpa tagida qo'liga mashq qiladi. Ertasi kuni u keksa ayolning xonasi ro'parasida o'tirgan barmenni payqab qoladi va qilayotgan ishi yomonligini aytib ketishini so'raydi. So'ngra o'zi ham teshikdan moralaydi. Keyin u bilyard o'ynayotgan tadbirkor oldiga keladi. U erkakni sarosimada ekanligini ko'rib, unga odamni o'zgartirib yuboradigan dori taklif qiladi. Agarda dori erkakka yoqsa, yana berishini aytadi. Faqat evaziga yo'qolgan kalitni topishga yordam berishi kerak bo'ladi. Yo'lda erkak to'satdan xizmatkor qizga urilib ketadi va qiz undan nega bu mehmonxonada qolishga qaror qilganiga qiziqadi. O'sha kuni kechqurun barcha mehmonlar umumiy xonaga yig'ilishadi. U yerda menejer yangi o'yin kulgularini e'lon qiladi. Sahnaga barmen bola va falaj onasi chiqadi. Erkak boshqa mehmonlarga qaraganda negadir ularni kulayotganini ko'radi. So'ngra menejerning qizi mahalliy xizmatchi qiz chiqadi va uning qo'shig'i har bir mehmonni o'ziga rom etadi. Oqshom boyagi dorini ichish bilan tugaydi. Erkak ko'zlarini ochar ekan o'zini kuchga to'lganini his qiladi va yana o'sha dorini olishni xohlaydi. Ammo birinchi bo'lib u kalitni topishi kerak edi. Ko'p o'tmay u falaj ayolga duch keladi. Erkak kalitni qidira boshlaydi va ayolning cho'ntagidan o'sha kalitni topadi. So'ngra mehmonxona menejeri bilan karta o'ynab o'tirgan tadbirkorni oldiga keladi. Ular o'yinga qo'shilishni taklif qiladilar. O'yinning o'rtasida menejer ularni xoli qoldirib ketishga majbur bo'ladi. Fursatdan foydalangan erkak kalitni topshiradi va evaziga bir nechta dorini oladi. Bundan tashqari tadbirkor o'yin o'ynashga taklif qiladi va erkak uni yutgani sabab mukofot sifatida yana dorilarni oladi. O'sha kuni sal kechroq u basseynga boradi. U yerda barmen kechagi shou haqida gaplashish uchun uni oldiga keladi. Bolaning aytishicha mehmonxona menejeri ularni sahnaga chiqishga majbur qilar ekan. Suhbat davomida barmen erkakka tobora yaqinlashayotganda xizmatchi kelib qoladi. Kechqurun barmen yana uni oldiga keladi va oilaviy kechki ovqatga qo'shilishini so'raydi. Ovqatlanib o'tirgan erkak nima sababdan xizmatchi qiz ham oila a'zosi bo'la turib, stolda o'tira olmasligini tushunmayotganida, menejer qiz o'tirsa xizmatni kim qiladi deb aytadi. So'ngra ular o'rtasida kelishmovchilik bo'ladi. Yigitcha esa har qanday mehmonxona qoidalariga qarshi chiqa boshlaganda, erkak qichqiriqlardan charchaganini aytib, tinchgina o'rnidan turib ketadi. Yarim tunda yig'layotgan xizmatchi qizning ovozidan uyg'onib ketgan erkak uni oldiga boradi va yordam qo'lini uzatadi. Ammo qiz shunchaki qochib ketadi. Bir lahzadan keyin u qo'riqchilar xonasiga kiradi va video kuzatuvlar borligini ko'radi. Erkak esa bu yerda hamma kuzatilayotganini bilmas edi. To'satdan kameralarning birida keyingi tomosha uchun qizni tadbirkorga dori berayotganini ko'radi. Mehmon erkak foydalanilmayotgan xonada nima borligini bilishni istaydi. Barmen uni istagini ko'rib, o'sha xonani kalitini beradi.
xonaga kirishi bilan u laboratoriya stansiyasini topadi va u bu yerda qandaydir tajriba o'tkazilayotganini tushunadi. Keyin esa darhol Jenni xonasiga kiradi va qizni do'sti unga noma'lum bir moddani yuborayotganini ko'radi. Erkak Jenniga yordam berishga harakat qiladi, lekin ishchilar uni ushlab xonasiga qaytarib olib ketishadi. Bu tomonda barmen singlisidan bir rejasiga o'tishni so'raydi. Qiz erkakni xonasiga kiradi va yaqinlashib boshlaydi. Erkak bular hammasi o'yin ekanligini tushunib, qizga qochib ketishni taklif qiladi. Bularni barchasini ko'rib turgan barmen juftlikni ushlashni buyuradi. Ular qochishar ekan erkakning yuragi og'riy boshlaydi. Qiz qo'lidan kelgancha yordam beradi, ammo hech qanday foyda bo'lmaydi, chunki ularni barmen allaqachon chiqish eshigida kutayotgan edi. U qizni yechintirib qiynashlari haqida buyuradi. Xushini yo'qotgan erkak o'ziga kelganda jonsiz yotgan xizmatchi qizni ko'radi va hurmat belgisi sifatida qizni sahnada kuylagan qo'shig'ini erkak kuylaydi. Shunday qilib, film ham tugaydi. Agarda sizga film yoqqan bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan Kinolar olami kanali bo'ldi. Tez orada ko'rishguncha.